Manimcha, bir etajli uylarni ham yaxshi ko'radigan odamlar bo'lsa kerak deb o'ylayman. Лично menga juda ham yoqadi. Hozir sizlar bilan 7,5 sotixga tushgan mana shu chiroyli uy обзор ini ko'ramiz. Ichlari полностью bitgan yangi hovlimizni. Xo'p, Huvaydo, O'zbekiston mahallada rosa variantlar so'radinglar. Mana sizlar uchun zo'r variant, O'zbekiston mahallasiga kelganmiz. Mana bu главный ko'cha. Bu uyimizni bitta minusi, mana shunaqa yo'li bilan kirasizlarda, yana undan keyin mana shunaqa katta territoriyaga kirib kelamiz. Bu yoqda летний кухня qilingan, yopiq. Naryoqda bo'lsa orqa hovli va bitta санузел tashlab ketilgan orqaga. Ko'rsanglar bo'ladi летний кухня ni. Uyimizni bu yoqdan ko'rinishi. Bu здание to'liq tegi podval bo'lyapti. Bu здание da ikkita xona va bitta общий санузел. Hozir mana shu здание dan boshlab обзор boshlaymiz, keyin bu yoqqa o'tamiz. Bu yoq здание ni ko'rishni boshlaymiz. Hop, bu yoqda kirishimiz bilan прихожий qilingan. Shunaqa oyna qilingan. Remontlari juda ham chiroyli. Bu xonamiz o'zi спальня uchun mo'ljallangan. Chunki bu yerda o'zini санузел i bor. Ko'rsangiz bo'ladi. Oynadan вид hovliga qaragan. Xo'p, bu yoq xonada ham спальня mebellar turibdi. Endi manimcha, buni u yoqqa o'tkazib, bu yog'ini мягкий zona qilib qo'ysanglar, вообще идеальный bo'ladi. Bu yoq ham bitta katta xona. Zo'r. Remontlarga просто gap bo'lishi mumkin emas. Hozir главный здание ni ko'rib baho berib ketamiz. Xo'p, asosiy binoni обзор ini boshlaymiz. Anchadan beri bunaqa chiroyli did bilan ishlangan remont ko'rmadim. Qaranglar. Juda ham chiroyli chiqqan. Eng главный si, juda ham sifatli. Mana gilamlarni qaranglar. Почти hamma narsa qovyapti, o'rtoqlar. Bir ikkita narsalar olib chiqib ketilar ekan, uni kelganlar o'zinglar gaplashib olasizlar. И narigizdan endi ko'rgan bo'lsanglar, bitta xona пустой, uni ham mebelini tashlab ketaman dedilar. U yerda ham спальня mebel bor ekan. Ho'p, bu yoqda oshxona qismi. Oshxona qismi ham katta qilingan. Oynalari панорамный, hovliga qaraydi, katta oyna qilingan. Zo'r. Oshxonaga просто gap bo'lishi mumkin emas. Kafel ranglari hammasi bir biriga juda ham chiroyli tushgan. Eshiklar zo'r. Bu yoq bo'lsa zal qismi, mehmonxona. Stol stol qilingan. Xohlasanglar, stol stol olib tashlab, мягкий zona qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Дальше yuramiz. Uyimizning tegi to'liq podval. Hozir video davomida ko'rsatib ketamiz. Bu yoqda bitta xonamizni namozxona qilib qo'yishgan. Xohlasa, детский xona qilsanglar ham bo'ladi bu yerda. Va bu yerda yana bitta спальня bor. Oynalari orqa hovliga qaragan. Mebellari ham tayyor turibdi bu yerda. Xo'p, birinchi этаж общий санузел qani desanglar, санузел mana bu yoqda. Bu yoqda mana bitta общий санузел va bu yoqda мастер спальня bo'lyapti. Мастер спальня ham juda ham katta tushgan, keng va спальня ichida o'zini отдельный mana shunaqa chiroyli санузел i bor. Zo'r, gap bo'lishi mumkin emas. И buni ham oynalari orqa hovliga qaraydi. Mebellari tayyor turibdi, kirasizlar, yashaysizlar. Umuman вложение yo'q uyda. Endi faqat orqa hovlini sal fasadlarini qilib yuborsalar bo'ldi, boshqa ish yo'q umuman. Hozir podvalni ham ko'rib ketamiz. Podvalimiz ham juda katta qilingan. Podvalimiz to'liq podval qilingan. Tushimizda o'ng qo'lda котельный xonasi. Bu yoqda bitta кладовка. Bu oldi hovliga chiqib ketadigan joy. Mana bitta katta zona qilingan, бильярдный zona. Xohlasanglar, kinoteatr qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Zo'r qilingan. И podvalimizda eng kerakli narsalardan bittasi прачечный ham bor ekan. Bu yerda bemalol санузел ham bor, bu yoq taraf прачечный, endi ko'rsatib o'tirmayman. Bemalol shu yuvadigan narsalar mana shu yerga yuvib, quritsanglar bo'ladi. Аккуратно turadi hamma narsa. Shu atrofdan yaxshi yangi uy qarab yurgan tanishlar videoni jo'natib qo'yamiz. Hamma informatsiya описание da bo'ladi. Bizani kuzatishda davom etinglar. Tanishlar jo'natib qo'yish esinglardan chiqmasin.